Assalomu alaykum, sementlar uskunalarining hurmatli obunachilari. Hammalaringizga Allohdan barakalik tilagan holatda bugungi videorolikimiz boshlaymiz. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Oqbo'ri shaharchasidan. Bugungi sanamiz 5-yanvar, haftaning juma kuni. Hammalaringizga juma muborak bo'lsin. Mana shu yerda akalar sotiladigan 4 eshiklik Niva'miz bor. Xudo xolasa mashinani chiroyli qilib video obzorini qilib beramiz. Nechinchi yil pulini hech pul hammasini qo'ldan kelgancha ortib beramiz. Videolar yoqsa like bosib, mashina olaman degan akukalarga podrisa qo'ringlar. Qadrli do'stlar, mashinamiz xudo xolasa yili nechinchi yil buni? 97-yil. 97-yil kapitalni 100% hamma joyi bekamikus remontdan chiqqan. O kapotlarni oching, eshiklari bilan. O'zlarining nomida xudo xolasa balon, xadavoy, xo'p. Motor, korobka, hech qanaqangi xudo xolasa ishi yo'q. Agar maza qilib ish qilib pul topaman degan ukalarga tavsiya qilinadi. Dehqonda 100% prosta ish ko'payib ketdi, boshqa ish ketgan shu mingani vaqti ham bo'lgan yo'q. Motor sastanalari juda ham yaxshi holatda, ishlashlari zo'r, agrimatlari ham o'tgan yil qo'yilgan, yaxshi holatda. Balonlari, xo'p. Yaxshi kraskasi tomdan pastida bor. Unaqa udab yegan joyi yo'q. Mashinaning sanoq qismlari. Yurgan yo'lini ham kuzatib o'tamiz. Tagidan kuzatib turgan bo'lsak, qani ramani ham chiroyli qilib tagidan olib chiqilgan. Yoqilg'isi metan zarluza propan baloni ham bor. Beriladi uni ham qo'shib. Xo'p, mashinaning hech qanaqa dokumentatsiyasida muammosi yo'q. Xudo xolasa bemalol pulini kelishib olinsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu spidometrlar ishlaydi. Qancha yurgan bo'ladi? Ha, ishlamas ekan. Ishladimi yo? 79337. Mashinamiz xudo xolasa ikkinchi qo'l, bunaqali qo'lma-qo'l yurgan mashina emas. Xudo xolasa prsseplari ham mana xudo xolasa baquvvat qilib yengilgina ishlangan. Bemalol shu mol toshiman. Boshqa prssep yo'q-a? Yo'q. Hop. Narxi shu 60 million so'm kami bor, xudo xolasa kirishilaveradi. Kamikuslarni xudo xolasa telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Mayda juda kamchiliklarini yana qanaqadir joylar zarurligi bo'lsa egasi telefon qilsalaring tashlab beraveradi xudo xolasa. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar. Alloh kim olsa ham barakali qilsin.